Erga tegan singlingiz Dilshoda kelyapti. Тревога! Televizor katta-ku, olib ketmas. O'tgan safar konditsionerda olib ketdi bu. Cho'mich soldim, кружка ni soldim. Dazmol qani? Потолок orasida. Yopishtirma. Hop. Ishqilib, отвертка olib kelmasin-da. Qo'y qani? Ichiga solardim. Ana shunday qotirib chiqsak, olib ketolmaydi keyin. Hozir mashina maydalab maydalab podvalga tiqaveraman. Ana shuni ham bekitishim kerak, bo'lmasa olib ketadi hozir. Velosipedingiz qani? O'rab qo'yibman uni ham. Assalomu alaykum, oilam. Tinchmi oila, tinchmi, uydagilarning hammasi yaxshimi, tinchmi? Ha, zo'r, ichkari kirmaymiz. Ichkari половой краска bo'lgan, unaqa qotib qolib, uyga ket, ering kutibsan. Hop. Yaxshi ham ketdi. Ilaykon qani? Nima, bunisi yopishmayapti? Keyingi safar supelkli olib ketaman. Adasi, qovun yegim kelyapti. Kechasi 2 bo'ldi soat. O'zim uchun so'rayapman, bolangiz uchun Ha, bo'pti, bo'lib kelaman hozir. Boring, tezroq borib keling, xo'p. Adasi, kelyapsizmi? Endi ketyapman, telefon qilyapsan, ketyapman ana endi. Allo, adasi, yarim soat bo'ldi ketganingizga. Yuribman tentak o'xshab izlab. Oziq ovqatlarga kiring. Yo'q, men xostavarlarni ko'rinmanda. Bir soat bo'ldi-yu ketganingizga. Agar topolmagan bo'lsangiz, Ha, qaytaymi, qaytaymi? yaxshilab izlang, topasiz, voy. Hay. Yo'q, hali ham topolmadingizmi? Atrofga qarang, o'ngga, chapga, tepagami? Voy, toping. Hamma joyga qarab ketyapman. Bu safar nimadir kerak bo'lsa, bir kun oldin aytgin, eshitdingmi? Hech bo'lmasa odamlardan so'rab ko'ring. Akasi, участковой siz, shu mahalla kimga qavun bor? Qavun bor. Rahmat, tog'a. $100. 100 ming so'm beraman. Undan ko'ra qo'ylarga beraman. Ha, bo'pti, bering. Otin qavun topdim, oromman. Ha, chiqdi, qavun bor. Hozir chiqaman. Xotin qavun topib keldim. Man do'chi yegim kelyapti. Alabay, ko'ylagingni yuvib bo'ldim. 5000 bo'ldi. Usha. Alabay, kurtkangni yuvib bo'ldim. 10 500 ber. Mana. Olib kel. Alabay, носки ngni yuvib bo'ldim. Ber. 10 000 ber. 10 ming yangi носки olaman-ku, ma. Bo'pti, 1,5 ming ber. Ma. Ma. Undan tashqari idish tovoq yuvganimga 12 000 berishing kerak. Bu yoqqa yur, o'qishga olib borib olib kelish taksi xizmati oyiga 2 million so'm. Uylarni yig'ishtirgan payting divanlarni yo'qdan yo'qqa ko'taraman, mardikor xizmati oyiga 3 million so'm. Nima? SMM xizmati $400. U SMM emas, o'zing telefon titkilaysan-u. Farqi yo'q menga. Охрана lik xizmati oyiga 10 million. Ana oshxona раковина sini tiqiltirib qo'ysan 2 kunda bir, men tozalayman, 100 ming so'm bo'ladi har tozalaganim. Shunday qilib oyiga o'rtacha 40 million so'm bo'ladi, bir yilga 480 million bo'ladi. Mayli, san begona emasdan 479 million 900 ming so'm qilamiz. Endi katta bo'lganingdan 20 yil davomida bu xizmatlar hisobga olsak 9 milliard 598 million so'm bo'ladi. Mana senga yordam beraman, xizmatlaringni qilaman-u. Hali masalan ko'tarib katta qilganim, enagalik hisobga olganim yo'q. Shunday qilib hammasi bonus, chegirma, aksiyalar bilan manga tekingina 476 yil xizmat qilib berishing kerak. Loymi? Alabay, necha marta aytganman senga botinka bilan kirmagin deb. Maniki emas bu. Mana olapar, sani botinkangdan tushgan 48 размер dash izi ham turibdi. Adi qani? A. San tishing kovakdan tushgan bir xil mana. Mana ko'ryapsanmi, sani poligindagi mashinangdagi tuproqlar bilan mana bu tuproq o'xshaydi. Demak, bu tuproq saniki. Sani ko'zing bilan qo'yimiz ko'zi o'xshaydi bu degan sanab qo'y degan emas-ku. Qulog'ing ichidan chiqqan bilan bir xil sanab tushmaganmi? Gonkong tuproqshunosligiga xotin-qizlar qo'mitasidan keldik. Analiz natijalariga ko'ra oyoq kiyimdan mana shu loy tushgan. Ana, ko'rdingmi? Boshqatdan tekshirtiramiz bizda kerak. Ilon Musk, Sputnik, SpaceX fermer xo'jaligidan keldik. Mana bu loy mana bu botinkadan tushgan. Saniki, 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 saniki. Lekin bu yigit aybdor emas. Rahmat, rahmat. Qanaqasi-ku? Hozir men sizlarga обратный kadrlarni ko'rsataman. Qiz akasining botinkasini kiyib kelgan va uyga yechmasdan kirib ketgan. Bu achchiq haqiqat. Ha? Naqdda o'zim tozalayman, o'zim kiyib yuraverman. Men ham bora qolay, uchalik opcham hali мойка qildirishim kerak. Dilshoda, uyga keldim man, kalit qani? Tosh tagida darsdaman. Chigirtka o'yin qilma, toshdagi yo'q-ku. Alabay, uyi yonidagi toshni tagini ko'r. Olib ketgan bo'lsang, olib ketganman de, asabga tegma. Olib ketganim yo'q, toshni ko'r. Kalit qani? Toshni tagida. Dilshoda, kalit qani, singlim? Toshni tagida, akajon. Aka, arxeologmisiz? Bitta kalit topish kerak. Yo'q, biz faqat tarixiy obidalar qidiramiz. Dilshod aka, kalit qani, qani, qani? Toshni tagida, tagida, tagida. Tez kelib kalit topib ber manga. Hozir boring, alabay abjag'ing chiqazaman. Singlim, sal sekinroq yoping eshikni. Ko'p gapirmay bosing gazni. Ana ku kalit. Bo'ldi, topdim, ketaver. Mamlakatga alabay. Qoploncham, birorta joyga borib aylanib kelsak bo'lardi. Bo'ldi, men hozir raketa zakaz qilaman, Turkiya, Dubaylarga boramiz, fontanlarga. O'zimizda parkam bo'laveradi. Ket, o'zimizga bor, ket. Sumkalab chiqing, man ham boraman. Og'zingni yop, uyga o'tir, qiz bolaga nima gap bor ko'chaga? Adasi, boshim aylangandek. Yo, man san Hindistonga yetaman, davolab kelaman, yur ketsan. Aka, mazam bo'lmayapti, isitmam chiqibdi, baraja bo'lib titrab ketyapman. O'laman hozir. Og'zingni yop, choy ich, uyga o'tir. Adasi, qornim ochdi. Yo. Man san hozir Boris bobo choyxonasiga ketaman, tiriklar qo'shma olib keladilar. Ko'zimiz oldiga alovchilar bilan bujib. Aka, mani ham qornim ochdi. Bo'pti, keyin san ham ye. Keyin ana pullovga magazindan ikkita tuxum olib ye o'zingga. Ketdik Boris boboga. Hech qaring og'rimayaptimi? Manga umuman gapirmang. Shunaqa ham xotinboz babnik bo'ladim. Sizdan umuman kutmagandim. Nafratlanaman. Oyimnikiga ketaman, xo'pmi? Singilni ko'ngliga qarash kerak edi. Sani ishing edimi? Albatta. Hozir mana ketyapman. Doktor chaqirganingizdan bemor qayerda? Ichkaridalar, erim bemor, yuring. Bu spirtmi? Bizani yoshlikka aroq ishlatadilar, dadam ko'p ichadilar-da. Odikolon ham ishlatganmiz. Yanga man xalaqit bermang ishimga. Bu qanaqa paxta? Sterilniy bu. Ha, biza yoshlikka ko'rpadan olaydik-da. Yanga xalaqit beryapsiz menga. Bizani pichoqda ham olib kelay, tezlab bering. Yanga qilishga ishingiz yo'qmi sizni? Borda shu ovqat qilishim kerak, pichoq kerak. Tomir qani? Buni aloqasi bormi? Biza yoshlikka ishton rezinni olib boylaydik-da, ana. Hozir yopishtirib qo'yaman. Ana shu lekoplastrdan ozgina qirqib bering, ana batareyasi tushib ketyapti-da, ha. Yo'q lekoplastr. Bo'ldi, o'zim topaman. Doktor bundan ursa bu kishiga eshitiladimi? O nima qilyapsiz? Men qulog'iga to'qib uryapsiz buni, kasal bilan qilmang. Doktor buni pastga qilsa ko'p ketib, tepaga qilsa kam ketaykan, a? Nimaga oldingiz buni joyidan? Nima tegyapsiz narsalarimga? Men bildim. Hamma narsaga siz sababchi bo'lib, eringizni ming'ir sing'ir sing'ir ming'ir qilib, hamma ishga aralashib, ko'p gapirib, eringiz ming'ir kasal bo'lib qolgan bo'lsa, eringizga qaramayman, boshqa doktor topib qo'yinglar. Men ketaman. Buni nima qilay? Otib yuboring. Ketsa ketsin, yo'q bo'lib. Dadasi boshqa doktor chaqirdim. U kelguncha turing, gaplashib o'tiraylik, chaqchaq qilib. Ha, men shu yerga keluvdim. Yo, o'tda emas. Aka, akajon, nonga pul bering, Oz, oz. Nonga pul. Nonga qiynalgan ekansan, ukam. Ma, mana shuni yaxshiligingga ishlat, topma. Boyvachchiga, aka. Aka, ana pulingiz ko'pku, bitta пылесос olib bering. O'zi 15% chegirma ekan-ku, bitta пылесос bering. Hop. Aka, bitta non pishiradigan toster olib bering, akajon. Sen uyingda noning yo'q edi-yu. Nasib u ham bo'ladi, bitta shuni olib bering. Iltimos, oxirgi. Bo'pti, hop. Rahmat. Aka. Uf, yana sanmi? Aka, bitta oxirgisi meni uylantirib qo'ying. Uylantirib qo'ying. Agar vaqtingiz bo'lsa, pulni berib ketsangiz ham bo'ladi. Bor, jinni ekansan sen. Odam ham shunaqa past bo'ladimi? Ko'p narsa so'raganim yo'q-ku. Adasi, katta obed qilamiz. Bugun gref qilaman. Qani? Bugun oila oldim, oldinga tushing. Oo, давай. 148 ml steak sousi chesnoklimi, chesnoksizmi? Болгарский si chala pishganmi, yaxshi pishganmi? Qalampiri achchiqmi, shirinmi? 67 ml ko'za sho'rvangiz yog'limi, yog'sizmi? Ichida noxoti bormi, yo'qmi? Iligi bormi, yo'qmi? Mana pitsalaringizni xamiri qalinmi, yupqami? Yeganda siri cho'ziladimi, yo'qmi? Razmeri qanaqa bo'ladi? Ovqat yeymizmi, yo'qmi o'zi? Yaxshisini aytish kerak-ku, yeganga yarasha. Bugun oylik olganman, yur obed qilib chiqamiz. Uri, restoranga kiramiz. Qarang, menga mana bu shashliklardan 4 ta, bundan, keyin ko'za sho'rvalardan, mana bundan 5 ta, bundan, bundan, и bulardan. Tuyasanmi ishlab shuncha narsaga? To'ymasak yana aytamiz. Jo'ralar, mana Samarqanddagi Ayli restoraniga ham keldik. Ovqatlar zo'r, bilasizlar. Турецкий, европейский hamma sharoitlari ham, shu gap yo'q. O'sha ovqat shunday zo'r. Lekin bitta taktika qilamiz. Hop. Hamma telefon chiqarib qo'yadi. Kimni xotini birinchi telefon qilsa, o'sha счёт to'laydi bugun. Давай. Maniki. Счёт san to'laysan, menga farqi yo'q. Ha, bo'ldi, hop endi. Yaxshi ham полёт ga qo'yib qo'yganmiz, bo'lmasa hamma счёт ni bizdan to'laydik. Birinchi maniki qilardi-yu. O'sha 50 ta SMS keldi mana. Aka, odam zo'r ekan ekanlar. Mashina olib bering menga. Olib bermayman. E, olib bermaysiz? Yo'q. Dadamga aytib beraman sigaret chekishingizni. Ol, ol, tez bo'l, tez bo'l, ol. Menga berib yuboring shuni. Aka, mana buni ham olib bering, qarang, chiroyli ekan. Joyiga qo'y, olmayman. E, olib bermaysizmi? Yo'q. Kechasi kech kelganingizda eshikni ochishimni dadamga aytib beraman. Ol, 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 tez bo'l, tez bo'l, ol. Dada, yoshlikda shunaqa bo'lar ekanda, endi qaytib sigaret chekmayman, barvaqt kelaman. Kechiring, dada. Rahmat, dada, rahmat. Aka, mashina ham olamiz, bo'ldi oxirgisi. Joyiga qo'y hammasini, dadamlarga aytdim, kechirdilar. E, aka, hech bo'lmasa bittasini olaylik, iltimos, yana ayb qilasiz baribir. Bo'lsa bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. E, gap yo'q ekan, borku. От души maza qildim man. Yesa bo'ladi. Конкретно. Mana Hali bor. Kimgadir borib Samarqandga mustakon yedim desam, Jinimizan deydi. Urgutga kirdingmi deydi. Nima deydi? Kirdingmi deydi. Maqsad nima? Biz hozir birinchi shartdan keyin oldinga o'tdik, 45 ga 15 ga o'tibdi. Man model sifatida faoliyatimni yuritmoqchiman. U holat yurmaydi-ku. Video bu. Hozir vafli sharti o'tdi. Aziz opa g'olib bo'ldi. Aziz opa bitta chempion qilib qo'ydi. Mana Aziz opa yutdi. Yo'q demadi.